Qizlar, mana modeli chiroyligini qaranglar. Четкий ekan, тем более o'rta yoshli opalarimiz uchun zo'r variant. Mana shunaqa platforma balandlikdagi oyoq kiyimlarni yoqtirishadi-yu. Zo'r variant, ham прозрачный. Bemalol sovg'aligi ham yaxshi. Xudo xolalarga, kimlarga, ammajon, xolajonlarga berishga ham zo'r, qizlar. Расцветка lari bor, ivory, qora, shunaqa oq расцветка si bor ekan. Platforma balandligidagi oyoq kiyimlar juda ham ko'p bu qatorimizda. Hozir bitta-bitta sizlarga ko'rsataman. И xohlasangiz, shunaqa каблук li variantlarimiz ham bor. Новинка, yaltillaydigan variantlari bular. Qaranglar, ichlari ham yumshoq, yengilligini-ku aytmasak ham bo'ladi, qizlar. Oyog'inglar shunaqa mazza qiladi. Voy, mana qaranglar, yonishini. Размер lari 36 dan 40 gacha. Platforma сплошной balandlikdagilar rosa ko'p edi, уже tugab qolibdi yokida man ko'rmayapman. Narxlari zo'r.